Assalomu alaykum. Bu videoda TD Ameritrade brokerlik kompaniyasidan qanday qilib onlayn hisob raqam ochishni ko'rsatib o'tmoqchiman. TD Ameritrade kompaniyasidan o'zim foydalanaman. Aksiya olib sotishda brokerlik komissionisi yo'q va hisob raqam ochish uchun minimum talab qilinadigan depozit summasi ham yo'q. Ya'ni kichik miqdor bilan ham hisob raqam ochish mumkin. TD Ameritrade dan yangi account ochish uchun uning saytiga tashrif buyuramiz. tdameritrade.com va bu yerda saytning eng yuqori o'ng tomon qismida joylashgan Open New Account'ni bosamiz. Va bu yerda har xil turdagi accountlarni ko'rishimiz mumkin. Biz individual account'ni tanlaymiz. Account ochish uchun nimalar kerak bo'lishi yozib qo'yilgan, ya'ni pasportingiz, agar ishlasangiz, ishxonangizning nomi, manzili va telefon nomeri kerak bo'ladi. Xo'sh, unda applicationni to'ldirishni boshladik. Birinchi navbatda ism familiyani kiritamiz, first name va last name degan joyiga. Undan keyin siz doim ishlatadigan email manzilingiz. Men hozir shunchaki misol sifatida email adresini kiritdim. Undan so'ng yashash manzilingiz, O'zbekistonni tanlaysiz va qayerda yashasangiz, o'sha ko'cha yoki mahalla, xullas yashash adresingizni kiritasiz. Shaharni tanlaysiz, qaysi shahar va undan keyin telefon nomeringizni kiritasiz. Agar AQSh telefon nomeri bo'lmasa, mana bu tugmachani bosib, shundan keyin O'zbekistonda yashasangiz O'zbekiston, boshqa davlatda yashasangiz boshqa davlatdagi telefon nomeringizni kiritasiz va keyingi bosqichga o'tamiz. Keyingi bosqichda birinchi tug'ilgan yilingiz, tug'ilgan sanani kiritgandan keyin siz AQSh fuqarosimisiz, green kartangiz bormi yoki AQSh vizangiz bormi degan savollar bor. Agar sizda bo'lsa ha, bo'lmasa yo'qni belgilaysiz. Bundan keyin fuqarolik va tug'ilgan mamlakatni kiritamiz. Shundan so'ng bu accountni nima uchun ishlatasiz degan savol bor. Biz birinchisini tanlaymiz, ya'ni oddiy aksiyalar sotib olish uchun. Ikkinchisi bo'lsa futures va forex savdosi. Xo'sh, bizda hozir to'ldirilmagan qism bu nima ish qilishimiz. Agar biror joyda ishlasangiz, o'sha tashkilotning nomi, vazifangiz, manzil va boshqalar kiritiladi. Agar ishlamasangiz, student bo'lsangiz, student tanlanadi va keyingi bosqichda moliyaviy ma'lumotlar kiritiladi. Ya'ni yillik daromadingiz, hozirgi boyligingiz, naqd pul qancha sizda va keyingi savol birinchi depozitni nimani hisobiga to'ldirasiz. Biz bu yerda savingsni tanlaymiz, ya'ni o'zimizni jamg'arib qo'ygan pulimizni. Undan keyingi savol, siz yoki yaqin oila a'zongiz brokerlik kompaniyasida ishlaydimi? Biz bunga yo'q degan javobni tanlaymiz. Ikkinchi savol bo'lsa, siz yoki yaqin oila a'zongiz aksiyalari savdo qilinadigan birorta katta kompaniyani 10% aksiyasiga egami yoki direktorlar kengashini a'zosimi degan savol. Bunga ham yo'q degan javobni tanlaymiz. Bundan keyingi savol esa, siz depozit qilganingizdan keyin investitsiya qilmagan naqd pulingizni qayerda saqlaysiz degan savol. Bu yerda ikki variantdan birini tanlasangiz ham bo'laveradi. Va keyingi bosqichga davom etamiz. Keyingi bosqichda bu hozirgacha kiritilgan ma'lumotlarni hammasini yana bir bor tekshirib ko'rishimiz uchun barcha ma'lumotlarni jamlagan holda ko'rsatadi. Agar xato bo'lmasa, davom etishni bosamiz. Va bu yerda hisob raqam ochuvchi va broker o'rtasida tuzilgan shartnoma, qo'llanma va boshqa hujjatlar elektron nusxada taqdim qilinadi. Masalan, mana bu broker va mijoz o'rtasida tuzilgan shartnoma. Buni ko'rib, o'qib, tanishib chiqishingiz mumkin. Bu hujjatlarga roziligimizni bildirishimiz uchun mana bu tugmachani bosamiz va davom etamiz.
Bu hisob raqam ochishning so'nggi bosqichi. Biz deyarli yangi account ochdik va ko'rib turganingizdek, bizda account nomer bor. Hisob raqam ochishni yakunlash uchun quyidagi 4 xil hujjatni brokerga jo'natishingiz kerak. Birinchisi application form, ikkinchisi pasport kopiya, uchinchisi bank ma'lumotnomasi va to'rtinchisi IRS form deyiladi. Bu IRS form chet el fuqarolari AQShda kompaniyalari orqali ko'radigan daromadidan soliq to'lash uchun forma hisoblanadi. Bu formani to'ldirish kerak va quyida ko'rsatilgan adresga pochta yoki faks orqali jo'natsangiz bo'ladi. Yoki osonroq email orqali jo'natsangiz ham bo'ladi. Bu hujjatlarni jo'natish kerak bo'lgan email adresini video opisaniyasida qoldiraman. Mana shu email adresga so'ralgan hujjatlarni jo'natsangiz, broker ko'rib chiqadi va accountingizni ishlatish uchun tasdiqlab beradi. Shundan so'ng hisob raqamingizga depozit qilib, aksiya sotib olishni boshlashingiz mumkin. Savollaringiz bo'lsa, kommentda yozib qoldiring. Video yoqqan bo'lsa, like bosing va kanalga obuna bo'ling. E'tiboringiz uchun katta rahmat.